Mami, mami. Ha. Izroil bilan sutimi? Kim? Eron. Eron, ha, urushdi. Sen qaydan bilasan? Telefonda. Yanachi opalarni o'ldirgan. Kim o'ldirgan? Izroil. Izroil. Ham Eron o'ldirmaydi. Ha. Eron yaxshimi? Ha, yaxshi. Ular o'ldirmaydi. Endi kim bor Eronda? Musulmonlar bor. Ha. Izroillarni o'ldiradi. Ana yana Amerikalarni o'ldiradi. Ha, Amerika ham urushyapti ekanmi? O'sanga. Kim bilan urushyapti Amerika? Izroil bilan Eron bilan. Ha, Eron bilanmi? Ha. Amerika bilan Izroil birga ekanmi? Ha. Ha, Umar, Izroil u bolalarni o'ldirib qo'ysa nima bo'ladi endi ularga? Gunoh bo'ladi. Keyinchi? Keyin do'zaxga tushadi. Tariqallar bor. Ha, Keyin Eron o'ldirish kerak. Kim o'ldirish kerak? Izroillarni, Amerikalarni.